Assalomu alaykum. Kim? Shuni baholab bera olasizmi? Bozor narxlashdimi? Ha, narxlashdi, faqat pastroq narxlashdida bunga. Qaysilariz yaxshi? Midasingiz ham bor ekan, midasi sal qimmatroq yuradi. Trosingiz bilan uzukchangiz 20-51 ekan. Buni grammini 1 million 60 ming so'mdan olib qolamiz. 24 million 920 ming so'm bo'ladi. 25 million so'm qilib beramiz. Ha. Narigi trosingizni, buningiz Midas ekan, buningiz sal balandroq yuradi. Holati yaxshi ekan, Turkiyaniki ekan. 933 ekan. Buni grammini 1 million 150 ming so'mdan olib qolamiz. 10 million 729 ming so'm bo'lib, 10 million 750 ming so'm qilib beramiz. Ha. 8 million. 5 million 500 ming so'm. 30 million, 5 million, ana 500 ming. Rahmat sizga katta. Mayli, yaxshi kunlar ishlating. Ha. Bizni sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Sizlarga ham shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qila olasizlar.